Assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz obunachilar. Jon Doruz kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar. Podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yinglar. Like bosib turinglar aziz do'stlar. Iloji bo'lsa shu videoga ko'proq like bosinglar. Hamma ko'rsin. Kursida o'tirgan kattakonlarimizga yetib borsin bu video. Qadrmanda Obod mahallada. Abgor ko'prik. Yani o'sha videoni qayta qo'yganman, ko'prikni. Поставьте лайк. Друзья. Аз достар, шу видеоны тарқатинглар иложи бўлса. Ҳамма кўрсин. Комментарий ёзиб қўйинглар, изоҳларингизни билдиринглар. Комментарийни чунки катталар ҳам ўқиб туради, юқоридагилар ҳам. Комментарий ко'p foyda beradi. Mayli do'stlar, sog' bo'lasizlar. Like bosinglar do'stlar, like.